بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم وما كان من السيئات دون الشرك والكفر ولم يتب عنها حتى مات مؤمنا فإنه في مشيئة الله تعالى إن شاء عذبه وإن شاء عفى عنه. va shirk va kufrdan boshqa gunohlardan bo'lgan narsalar kishi bulardan tavba qilmagan bo'lsa hatto mo'min holda o'lsa albatta u alloh taoloning xohishida agar xohlasa unga azob beradi va agar xohlasa uni kechiradi va o't bilan unga abadan azob bermaydi va ko'rsatish amallardan bir amalga tushib qolsa albatta u amalning ajrini botil qiladi va ujub ham shunday abu hanifa rohimaulloh yana gunohlar to'g'risidagi ahli sunnat va jamoatning aqidasini bayon qilyapti ahli sunnat va jamoatga ko'ra shirk va kufrdan boshqa gunohlar nima bo'lishligidan qat'iy nazar allohning mashiyatida alloh xohlasa kechirib uoradi xohlasa shu gunohiga yarasha jazo berib jahannamda azob bergandan keyin jannatga kirgizadi agar tavba qilmagan bo'lsa ammo siz gunoh qilgan bo'lsangiz keyin tavba qilib sadoqat bilan qalbingizdan istig'for aytib allohdan kechirim so'raydigan bo'lsangiz alloh subhanah va taolo sizni shunday kechiradiki onadan yangi tug'ilgandek qilib poklaydi agar tavba qilsangiz tavba qilsangiz alloh taolo har qanday gunohni kechiradi sizni poklaydi zarra qadar gunohdan asar qolmaydi ammo tavba qilgandan keyin yana qaytadigan bo'lsangiz siz ollohni masxara qilgan bo'lasiz alloh subhana va taolo ala, intiqom oladi keyin sizdan shuning uchun tavba qilgandan keyin qaytib o'sha amalga qaytmaslik kerak ammo yana o'sha amalga bilmagan holatingizda yoki e ba'zi bir siz xohlamagan yomon ko'rgan sabablar bilan tushib qolsangiz yana tavba qilsangiz alloh subhanau va taolo kechiradi sizni ammo u gunohga tavba qilgandan keyin yana lazzatlangan xursand bo'lgan holatda qaytmaslik kerak hatto odam odam o'ldirishlik odam o'ldirgan şey. bo'lsangiz yuzlab tavba qilsangiz alloh subhanahu va taolo hammasini kechirib yuboradi zino qilgan bo'lsangiz tavba qilsangiz alloh taolo kechiradi o'g'irlik qilgan bo'lsangiz harom pul yegan bo'lsangiz qo'shiq aytgan bo'lsangiz qo'shiq eshitgan bo'lsangiz va boshqa boshqa gunohlarni qilgan bo'lsangiz tavba qilganingizdan keyin alloh subhanahu va taolo kechirib yuboradi albatta bu gunohlar ikki qism bo'ladi biri allohning haqqi bo'lgan bu buni alloh taolo kechirib yuboradi ikkinchisi qullarning haqqi bo'lgan ya'na bir odamni molini oldingiz bir odamga zulm qildingiz uni kechirmaydi alloh taolo o'sha mag'zum bo'lgan yoki mahrum bo'lgan odamdan kechirim so'raysiz meni kechir deysiz sendan olgan narsamni beraman deysiz agar berolmasangiz shuni qiymatini berasiz yo biror hadya berasiz rozi qilasiz agar urgan bo'lsangiz aytasizki xohlasang mana qasos ol deysiz sen ham ur deysiz bo'lmasam kechir deysiz uni rozi qilasiz keyin tavbangiz qabul bo'ladi alloh taolo o'zini haqqini kechiradi lekin qulning haqqini kechirmaydi mabodo shulardan tavba qilmali ketganingizda ham allohning ixtiyorida o'zining haqqini qiyomatda xohlasa mukammal kechirib to'g'ri jannatga kirgizadi xohlasa jazo beradi qulning haqqi bo'lsa alloh taolo qulning haqqini qiyomatda olib beradi qasos bor har bitta qulning haqqini olib beradi hech kim kimniki qolmaydi ammo shirk kufrdan boshqa deyapti qarang shirkdan va kufrdan boshqa gunohlar mana akbar ko'p mashhur kitob bizni diyorlarda ham bor bizni diyordagilar ham yaxshi ko'rishadi dunyoni har yerida bor o'qiladi ham ammo xuddi shu yerdi ko'rmagandek o'tib ketishveradi shirkdan va kufrdan boshqa gunohlarni alloh taolo kechiradi deyapti shirk bilan kufrni alloh taolo amadan kechirmaydi bundan oldingi iboralarda ham abu hanifa aytdi yana takrorlab aytyapti bizni zamondagilarni e'tibor bermaganligini marazi kasalligi shundaki aytadi biz mo'minmiz biz mushrik emasmiz kofir kofirmasmizku deydi nimaga bizga kufrdan shirkdan gapiryapsan deydi abu hanifa shu kitobni kimga oldi yahudlarga yozib ketdimi yanaoiyarga yozdimi shuni o'zini talabalariga yozdi mo'minlarga yozdi muslimlarga yozdi muhammad alayhi alayhislni ummatiga yozdiki shuni o'qib o'rgansin bilsin deb qiyomatgacha shu kitobni kim ki, o'qisa mana ahli sunnat va jamoatni aqidasini o'rganib shirk bilan kufrdan agar tavba qilmagan holatda o'lsa alloh taolo kechirmas ekan degan masala chiqadi shirk bilan kufrda ham agar tavba qilsangiz alloh taolo kechiradi uni ammo o'sha shirk kufr sodir bo'lgandan oldingi hayotingizdagi butun amalingiz hama bo'lib ketadi keyingi hayotingizda kufr shirk sodir bo'lmasa ta alloh taolo amalingizni hamada qilmaydi demak olimlarimiz insonlarni shirk va kufrdan qattiq qo'rqishlik kerak alloh rozi bo'lsin oldingi buxoro ulamolari shunday edi buxoroning oldingi fatvolarini ko'rsangiz shirk bilan kufr to'g'risida ko'p boblar qoim qilgan ko'p misollar keltirgan falon amalni qilsa kufr bo'ladi falon amalni gapirsa falon so'zni gapirsa kufr bo'ladi falon ishni qilsa shirk bo'ladi deb ko'p masalalar keltirgan lekin keyinchalik odamlar buzilib ketdi o'sha şey, olimlariki kufr bilan shirkdan gapirgan edi odamlarni kufr shirikdan qaytargan edi va o'sha vaqtdagi odamlar kufir shirikda hazar qilishib har bitta so'zida amalda diqqat qilgan edi o'sha vaqtlarda alloh taolo baraka berib o'sha vaqtda buxoro rivojlangan edi shirkka e'tibor bermay qo'ygandan keyin amallarga shirk keldi keyin allohning nazaridan qoldi alloh taolo boshqa kofirlarni qo'liga qul qilib berdi shirk bilan kufrni olimlarimiz ko'proq gapirishlik kerak ko'p gapirsin chunki butun amalni hamada qilib butun amalingizni yo'qotib yuboradigan narsa riyo amallardan biror amalga tushib qolsa uni savobini yo'qotib <laughs> tashlaydi deyapti hadislarda shunday kelgan payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam aytdilarki kichkina shirkdan saqlaninglar dedilar sahobalar hayratda qolishdi işte, ya rasululloh kichkina shirk nima aytdilar riyo nimariyo riyoni kichkina shirk deyila turganligi he bo'laverarekan bu kichkina ekanda hech narsa qilmaydi kichkinasi degan ma'noda emas odamlarni ko'ziga kichkina ko'rinadi bilinmaydi riyo ko'rsatib amal qilish ya'ni odamlar uchun nafl namoz o'qiyapsiz maqsadingiz ollohni rizosi emas alloh rozi bo'lsin deb o'qimayapsiz odamlar ko'rsin deb yoki jihod qilyapsiz odamlar maqtasin jangavor ekan mohir ekan deb jang qilyapsiz qur'on o'qiyapsiz yaxshilab go'zal qilib maqsadingiz allohni rizosi emas odamlar maqtasin qaranglar qancha go'zal o'qirkan desin deb ya dars beryapsiz ilm bilan shug'ullangansiz falonchi katta olim bo'libdi deb maqtashsin mashhur bo'lay hamma olimlardan katta bo'lay deb ilm o'qisangiz ilmni olloh rizosi uchun o'qish kerak edi shular hammasi riyo sunaa bo'ladi odamlarga ko'rsatishlik odamlarga eshittirishlik shular hammasi shirk chunki butun amallar faqat olloh uchun qilinadi siz odamlar uchun qilsangiz odamlar maqtasin desangiz demak shu amalni haligi maqtov uchun qilyapsiz mashhur bo'lay deb qilsangiz shu amalingizni shuhrat uchun qilyapsiz odamlarni ichida katta bo'lay deb qilsangiz shu amalni haligi kattalik uchun qilyapsiz olloh uchun emas qarang g'oyrulloh uchun ollohdan boshqasi uchun amal qilyapsiz shirk bo'ladi ammo tashqaridagilarga bilinmaydi bu narsa ba'zi alomatlari bo'ladida siz uni ochiq sen mushrik bo'lding dey olmaysiz chunki u qalbdagi narsa hamma odamlar ichida olloh uchun holis qilyapti turganligini davo qiladi hech kim aytmaydiki men olloh uchun qilmayapman men ishonmayman oxiratga men jannatga iymonim yo'q olloh bormi yo'qmi uni ham bilmayman men odamlar maqtasin deb qarasam namoz o'qiganda hamma yaxshi ko'ryapti qur'on o'qiganda yaxshi ko'ryapti men ham shuning uchun qur'on o'qib namoz o'qiyapman deb hech kim aytmaydi hamma yashiradi uni qalbidagi narsa zohiri ham muslimga o'xshab turaveradi shuning uchun ashirkul kichkina shirk deyatilar riyoni qur'onni ko'p yerlarida butun amallarni yo'qotib tashlaydigan narsa deb zikr qiladi iymonsizlar deb zikr qiladiodamlarga <laughs> riyo uchun amal qilishadi va ular allohga va oxirat kuniga ishonishmaydi deydi qani riyokorlar bizlarga ashirkul bizda desa bizni mullalarimiz ham xato tushunib kichkina sherik degani hech narsa qilmaydi degani u qo'rqmanglar bo'laveradi deydi odamlar keyin ha riyo hatto o'ylanib qolishadiki gunoh ham bo'lmasa kerak bu kichkina narsa bo'lgandan keyin nima bo'ldi endi hud haligi bir narsani yemagin desangiz ozginasini yeb nima yeding desa ozgina edim xolosku degandek yemagin edi buni bu najas ediku bu ozginasi ham najas bo'lib yana hadislarda keladi payg'ambarimiz alayhissalom aytdilar kimki bir amalni riyo bilan qiladigan bo'lsa alloh subhana va taolo u amalni qabul qilmaydi alloh aytadiki kim bir amalni men bilan boshqasiga o'rtoqlik uchun sharokat uchun qiladigan bo'lsa menga bu amal kerak emas o'sha o'rtog'iga bersin deydi o'sha sharigiga bersin deydi menga xolis bo'lgan sof bo'lgan xolis menga atalgan amallar kerak deydi alloh taolo mendan boshqasiga ham qo'shib qiladigan bo'lsa menga hech kerak emas o'shanga bergin deydi qiyomatda bir jamoat odamlariga alloh taolo aytadiki sizlar nima qildilaringiz deydi ular aytadi biz namoz o'qidik jihod qildik qur'on o'qidik hadis o'qidik dinga xizmat qildik masjid qurdik madrasa qurdik hajga bordik shahid bo'lding deydi alloh rizosi uchun deydi alloh aytadiki yolg'on gapirishyapsan deydi senda alloh rizosi uchun qilma odamlar ko'rsin odamlar maqtasin deb qilding deydi va sendan mukofotingni ol seni maqsading odamlar maqtashligi mashhur bo'lishligdi men seni mashhur qildim odamlarga maqtatdim seni mukofotingni olding endi senga hech qanday nasiba yo'q jahannamga o'tin bo'lasan deb alloh taolo jahannamga yotadi shuni aytyaptiryo amalning ajrini botil qilib tashlaydi ko'pchilik ulamolar riyo deganda odamlarga ko'rsatib amal qilish deb tarif berishadi lekin degan mashhur olim Başka acayip bir tarif ayıttı. Dedi ki, adamlar üçün kürsündür, eşitsindir kıladırken bu sen bu şirki akibar bu diye. Şirk katta şirk bu diye. Allah'ın üçün kılıç kireye bu gemelde ne ki adamlar kürsündür kılıyor sana. Şirk ki bu diye. En katta şirk diye. Riya şuna ayıttı dedi ki, mesela siz zuha namazda okumaksız. Ya yarım geçerse de turut da hacı namazda shunda odamlarni ko'zi tushdi shayton sizni vazvasa qildiki yot odamlar ko'rib qoldi qilyapti bizni ko'rsin deyapti demasin shular undan ko'ra qilmaganing yaxshi desa siz shaytonni shu vasvasasini qabul qilib o'sha amalni qilmasangiz shu riyo deydi qarang fuzayni gapini odamlar ko'rib qolsa nima derekan deb turib ta qilsan shu riyo deyapti ammo odamlar ko'rsin deb qiladigan bo'lsan shirku deydi mushlik bo'lasan deydi ixlos ikkala marazlikdan najot topsang shunda muxlis bo'lasan deydi qarang bu ham nihoyatda ajoyib bir tarif qur'oni hadisga shunday itoat qilishingiz kerakki odamlar ko'rsa nima deydi deganigizda halz kelmaslig kerak hech o'ylanib o'tirmang alloh va rasuli bizga shuni qil dedimi taom qilamiz biz odamlar maqtaydimi yomonlaydimi o'zlari biladi bizni bilgan narsamiz allohga itoat qilishlik va ibodati faqat alloh uchun qilinadi maxluqlar uchun qilinmaydi bo'lmasam mana ajri botil ketadi yana ba'zi hadislarda keladiki qiyomatda alloh taolo bir jamoat kishilarni jannatga olib boradi jannat darvozasiga borib ichidagi bog'larni qasrlarni ko'rib ajoyib ne'matlarni ko'rib jannatdalar jannatdagi insonlarni maza qilib haligi ne'matlardan foydalanayatrganligini ko'rishib xursand bo'lishib jannatni hidini ham higan vaqtda alloh taolo farishtalarga buyuradiki bularni olib borib jahannamga otinglar keyin haligilar jahannamga tushib yonib aytadiki yo olloh bizni jahannamga otarkansan jannatni ko'rsatmasdan otsang yana ham yaxshi bo'lardi jannatni ko'rmaganimizda kuymas edik ham kuymasdik ham bizga jannatni ko'rsatding endi bizga battar alam qilyapti shunday jannatlardan mahrum bo'ldiya ham namoz o'qib turib ham ro'za tutib ham jihod qilib qur'on o'qib hadis o'qib jahannamga o'tin bo'ldiga mana biz bilan birga yurganlar jannatga kirib ketdi deb bizga alam qilyapti desa alloh aytadiki sizlarni qilgan ishlaringni jazosi shu deydi sizlar ham jannatga olib boradigan amallarni men uchun qilish kerak edi odamlar uchun qildilariz odamlar ko'rsin deb men ham sizlarni ko'rsatdim men ham sizlarga jannatni bir ko'rsatib qo'ydim jahannamga otdim sizlarni sizlar ham amal qilyapsizlar odamlar ko'rsin deb men uchun emas qilgan amallaringizni jazosi mukofoti shu bo'ladi ujb ham shunday ujb ajablanishlik odam o'ziga ajablanishmaydi u boshqasiga ko'rsatmaydida o'zini o'zi ko'rib turib ko'p katta msh kattaolim bo'ibketibdan qur'onni go'zal o'qib o'qioryaan arabchalarga ham mohir bo'lib ketibdan yo chiroyli ekanman men shunday qilib ajablanib ja gerdayib o'zini katta tutadigan bo'lsa shu ujib bo'ladi shu ham amalni ajrni botil qiladi chunki siz qur'on o'qiyapsiz alloh rizosi uchun unday nafsingizni lazzatlantirishlik uchun emas qur'on o'qib turib hakisi qaranglar abdulbosid bo'lsa u ham hijolat bo'lib qolardi ne desangiz qarang nafsingiz uchun qilyapsiz demak unday emas olloh uchun qiling qmana amalning ajrini botil qi abu hanifada alloh rozi bo'lsin qarang shirk kufrdan saqlanib turib shirk ham zikr qilyapti sahobalar nihoyatda yomon ko'rishardi riyoni riyoga yaqinlashishmas ha bizni zamonimizda ko'payib ketdi odamlar ilmsiz bo'lganligi uchun bilsa agar oyat hadislardan xabari bo'lsa e'tiqod kitoblardan xabari bo'lsa qilmaydi bu ishlarni bilmaganligidan qilishyapti